darvoza olganga yarasha ishonchli joydan olish kerak. Biz Jamoliddin akam oldinga kelganmiz. Abiyom tomonlarim ham ko'p. Eng asosiysi oilaviy ishlab chiqarish. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Video davomida sexga ham kiramiz. Albatta inshaalloh. Assalomu alaykum. Avvalo akalar, ukalar, singillar, opalar, safardagi akalarim alohida salom sizlarga. Boshlaymizmi bismillah. Bir boshdan boshlayveramiz. Avvalo ayyomlar bilan, hayit ayyomlar mana. Qaytarib biz beryapti ukam. Tanjan sog' bo'lsin hoji akam. Mana Dubay mana obidiz, Rashanjon, Allohga shukr. Sababini qilib qo'yapsizda mana. Aha. Va Allohda. Boshlaydimisam 2 yillik, 3:30 ga 3:30 aka. Dubayimizda bular. Xo'p, men bilan aka 3:40 ga 3:30, 3:30, 3:30 qilsa ham bo'ladi. Oxirgacha ochiladi-da. 2 yillik bo'lganmi yo 1,200 dan. Jamoliddin aka, gapingizni bo'ldim. Ko'proq ijtimoiy tarmoqdan obunachilarimiz qaysi darvozalardan zakaz qilishyapti? Keyin rostdan sizga ishonib ko'pchilik zakaz qilyaptimi? Albatta, alhamdulillah. Mana aka, ishonch oqlayapmiz. Imkon qadar 3:30 ga 3:30 dan tashqariga ochilyapti. Biz fermer tog'alarga, akalarga, katta mashina minadiganlarga mishat qiladi-ku. Ko'proq shundan ham zakaz qilishyapti. Ha, yaxshi ketyapti mana, sop-sopi bor. Keyin Lucky Glance va Overdisk o'tkazib bor. Soch yog' degan bir mavzu qilib edik. İnternet portlatib oldi alhamdulillah. Mana mana 3:45 ga 3:30 hoji aka eshigi o'tdi-da. Juda chiroyli mana rossiyski lista bo'lgan tepalari 650 dan obunat beramiz. Lazeri zo'r chiqdimi? Havo aylanib turgani. Ha, yozgi variantda. Ko'zatib o'ting iltimos mana. Mana bular ham zo'r. 4 xil, 5 xil. 4 xil, 5 xil. Gul ham qarang, bunday e'tibor bering. Mana gulli, xolasalar ham naqa bor. Bor, yana 20 xil bor. Zo'r chiqibdi. Xohlasa xohlaganlardan. Eng asosiysi dastlabki mutlaqo bepul o'rnatish. Vodiyning ichiga 1 kun. 1 kun. Voxalarga 15 4 kun, 5 kun sabr berishadi. Yig'ib Isuzu yo'natamiz-da. Bittaga endi qoplamaymiz o'sha qiz. Bizlar Javondan aka bilan anchadan beri ishlaymiz. Ko'pchilik birat telefon qilib g'alaba qilmagan, lekin rahmat deyman. Mana Dubay mana. Dubay deb. Hojaga 3:30 ga 3:30 bo'layaptimi? Bu rajmenimiz mana yaxshilab tushunilsin. Endi 3 dan 3:30 gacha shunaqa bo'ladi. Ichida-da. Ha, 4 bo'lsa, mana bunaqa alohida bo'ladi-da, men ko'rsatib o'tay, iltimos. Xo'p. Agar ini 4 bo'lsa, mana bunaqa bo'ladi. Eshik alohida bitta stolga tushadi. Vatga domofon, ruchka bo'ladi. Tepalarga rukalarni qo'yib, mana diplomat fasonimiz. Mana bu alohida esa 4 metrligi. 390 ga 370 mana shu. Xo'p, mana bular mana yozgi variant, yangilik qildik. Yaxshi tortyapti. Mana buni beruvdingiz, kushat portrat bo'ldi hojaga. Zo'r ketdimi? Yoparasdan ko'rsating. Ko'pchiligiga ma'qul keldi. Ertalab ishga ketyapti. Ro'parama, yo'para ko'ryapsiz o'zingizni mana. Aynaga qarab ketaverasizlar bemalol. Shu darvoza aynay o'zi bilan bo'ladi. Ha, ayollar ko'proq. Ha. Anaqa yozishdi-da. Kommentariya. Fikr yozishdi, yaxshi qilibsiz deb. Ayollar ko'proq. Soch chiqaraydi ular, tabiiy. Siz bizga qarab jo'natsa bo'ldi, yub tozalab. Hoji aka, mana mana stokerligi. Aha. Bu ham jiddiy foson. Xo'p, sexga marhamat. Sexda ko'rsatinglar. Ma'lumotlar berib o'tamiz. Salomat bo'ling. Ha, sexda ish avjida do'stlar. Xudo xolasa sexda ma'lumotlar berib o'tamiz. Doimgidek oilaviy Javondan aka o'zining sexlari bo'ladi. Xo'p, Javondan aka shu darvozalar qayerga ketyapti? Bular o'ki Tojikistonga chiqyapti. Tojikistonlik aka-ukalarimizga chiqyapti. Ha, 10 dona. Nechta chiqyapti? 10 dona. 10 dona chiqyapti. Olib foydalanishadi. Qanaqa svetlari bor asosan? Har xilda, mana oq, oldan ko'rsangiz. Aha. Demak, foydalanishga ham qilib beraverasiz. Bemalol, bemalol telefon qilsa bo'ldi. Xohlagan viloyat. Xohlagan ham bor ekan. Boshqa respublika ham qo'y deysa, chegaragacha yiltib beramiz. Zapaska kraskalari bilan ham beryapti. Ha, mana ko'rsatib qo'ying. Hammasiniki bor mana. Mana qizg'anmasdan zo'r qilib qo'yib. Mana beli, oq, hammasidan bor-da, asar qilib beraman. Ko'p-ko'p albatta, men stressni o'rab, telemedion qilib o'bar ber, falga. Bu tomondagi darvozalar. Bular hammasi, misol, Farg'ona bor, Toshkent bor, Toshkent ko'proq mana. Marg'ilon bor mana. Andijon bor mana. Mana asaka turibdi. O'qasi yozib qo'ygan. Ketadi. Ketadi, nomi, telefon nomerlari yozib qo'yganmiz mana. Zo'r chiqdi. Bu Alisher xona aka mana. Xo'p, qana materiallar ishlatilyapti? Qora profilda mana hozir aka ko'rsating. Ko'ringlar. Mana reyanni qora material ishlatilyapti. Hammasi qora profilda, batta oq yo'q mana. Ko'rib turibsizlar, ishonch hosil bo'lish uchun sizlarni olib kirdim-da, iltimos qilib. Ichkari ish jarayoni ketyapti. Mana burun topga sepyapti. Bu qayta ishlayapti, mana burun topga sepyapti. Mana mana. Sepgan jarayon ko'rsating. Sepilish jarayoni. Buni topga qilyapti. Akalarimiz balgarkani to'xtatib turinglar. Ha, balgarka to'xtatildi. Ha, ay tomondanlardan boshladi. Bemalol, bemalol aka ko'rsating. Mana. Do'stlar, darvozalar chiroyli qilib egalariga chiqitadi mana. Xo'p, tani tomondan yo'chi, yangi yo'q. Qaysi yo'paradagimi? Toshkentgada. Toshkentda ekan. Ha, Tojikistonga borardimi? Bunisichi. Samarqand. Bor, uchkalarni ham qarayanglar, zo'r chiqibdi. Soplanglar mana.
Gülü karay, kanat içi de böyle yaptır. Aha, kanat içi de. 3 metrede. Aha. Şabada kırsın diye şey oldu mu? Yangi gülde karay. Yangi lekı verdi. Bir tane silah yerde uyup, çıralı yapalım. Profilere koray, kurtulmuşlar bana kalın. Yükle yok battı. Bu kaçan tayar bula? Bugün kuda kalın. Egeler geç kete al. Bugün geç kuda yükleyemiz, erte yüydü. Bugün geç kete uğradı. İnşallah. Aynen dostlar. Benim Allah zekes kısalayın bula. Şu körüp durgen darazaları, hamasa internet arkalı körüp durur zekes kılışken. Egeleri kemesten durup, İşan bildirip, zekes kılışken. İnternet okuyam amaç, barını. İşan eytemen de. İşan çıbar. Bana sıkhlar kenge egen. Bana maç Tocukistan'da yükemem hali kemek yan uzun kabulcu. Doğalat yana kim getir yapsa sıktı. Ha, yani ne koşamız kuda kalırsa misal gibi rastlar. Hop, nomerlar kaldıramız. Telegram ve WhatsApp'lar var. Aloqa çıkıyla, halasalayın donaga, halasalayın optimgen, çıralı kılıp. Vadeleşiyorsun, beyim olur. Kelişken olur, da haberli olur. Salamat bulayın.